O'zbekiston xalq shoiri, taniqli bolalar adibi Anvar Obidjon 11 aprel kuni 73 yoshida vafot etdi. Bu haqda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi axborot xizmati ma'lum qildi. Ma'lumot uchun, Anvar Obidjon 1947 yil 25 yanvarda Farg'ona viloyati Oltiariq tumanining Poloson qishlog'ida tug'ilgan. Toshkent davlat universiteti hozirgi UZMUning jurnalistika fakultetini tamomlagan. Qator nashrlarda, jumladan Cho'lpon nashriyotida bosh muharrir, O'zbekiston televideniyasida muharrir sifatida faoliyat yuritgan. Anvar Obidjon o'zbek bolalar adabiyotining zabardast vakili sanaladi. Undan bolalar uchun mo'ljallangan o'nlab she'riy va nasriy asarlar, qissa va dostonlar qoldi. Ona yer, Bahromning hikoyalari, Olovjon va uning do'stlari, Ey yorug' dunyo, Bezgak shamol, Alamazon va Gulmat, Masxaraboz bola, Juda qiziq voqea, Yerliklar, Oltin yurakli avtobola, Dahshatli meshpolvon kabi she'riy va nasriy asarlar, Qo'ng'iroqli yolg'onchi, Topsang hay-hay, Qorin botir, To't qul kabi pyesalar shular jumlasidandir. Adib 1997 yilda Shuhrat medali, 1998 yilda O'zbekiston xalq shoiri unvoni, 2011 yilda fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. Kanalimiz nomidan marhumning yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor qilamiz.